ustoz, Allohning taqdiri ekan, duduqlanib gapiraman, ish topib joylashib ketishga qiynalyapman. Menga nasihat qiling, shoyat ko'nglim taskin topsa. Bismillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Avvalambor inson bilish kerakki, bu narsa Allohdan bu. Allohda hamma qilgan ishi yaxshilik. Kimdadir duduq qilib yaratdi, kimdadir ko'zini ko'r qilib yaratdi. Kimdadir oyog'i masalan, siz shunga xursand bo'lingki, qancha-qancha odamlar bor, yuron bir xil odamlar bor, qo'li yo'q. Uni qo'li yo'q odamni tasavvur qiling, hojatxonaga borib, uni hojatxonada ishini bitirib chiqishini tasavvur qilib ko'ring bir. Har kuni necha marta bo'ladi bu narsa endi? Bir umr mana shunday yashash kerak. Ovqat yeyishini-ku endi gapirmang uni. Uxlaganda bir joyga qichib qoladi, tindalash kerak masalan, odam cho'milishi qanday bo'ladi uni? Ya'ni xullaski mana shu odamlar ham bor ichimizda. Endi duduqlik bir oddiy bir narsa bo'lib qoladi. Ya'ni gung odamlar bor qancha, umuman gapirilmaydigan. Quloq ham eshitmaydi. Ko'zi ko'r odamlar bor. Endi masalan, ko'zing ko'r bo'lgani yaxshimi, duduq bo'lgani yaxshimi desa, odam qaysi nimani tanlaydi masalan? Xullaski bu narsalarda bunday qarasangiz, inson musibatlangan odam o'zidan ko'ra kattaroq musibatdagi odamlarga qarash kerak. Alloh subhanahu va taolo sizdan ham ko'ra boshqa bir musibatlangan, balolangan odamlarni yaratgan. Bu bir. Ikkinchidan, Alloh taolo kimga bir musibat bergan bo'lsa, uni hech qachon ajrsiz qoldirmaydi. Alloh Karim zot. Alloh zolim emas. Alloh taolo Karim zot. Sizni tilingizni masalan yaxshi gapiradigan qilib qo'yishi mumkin edi Alloh taolo. Hali ham umid uzmang, duo qiling, Alloh taolo tilingizni ravon qilib qo'ysin. Robbim qodir bu narsaga. Alloh taolo chiroyli gapiradigan, chiroyli Qur'on o'qiydigan, Alloh yo'liga da'vat qiladigan qilib qo'ysin inshaalloh. Allohumma amin. Bu narsa Allohga oson narsa. Umid uzmang, duo qilavering. Lekin hech qachon Alloh taolaning qilgan ishidan xafa bo'lmang. Alloh bergan narsa bu. Alloh bundan ham ko'ra kattaroq musibat berishi mumkin edi va mumkin va mana nimada ko'ring, qancha-qancha odamlar bor, yura olmaydigan, ko'ra olmaydigan. Undan ham eng katta nimasi iymon bergani. Iymon bergan bu narsa juda ham katta. Qalbingizga ma'rifat bergani, iymon bergani bu bo'ldi. Bu dunyo o'tib ketadi o'zi. Lekin inson qalbidagi ma'rifati, iymoni mana bu narsa hech bebaho narsa. Undan qolgani ochiqcha nafil narsa bular. Dunyo matolari, masalan, uy joylar va boshqalar bular ochiqcha nafil narsa. Lekin asosiy narsa, eng kerakli narsa inson qalbidagi iymoni, ma'rifati. Musa alayhisalom ulul azm bo'lgan, Musa alayhisalom tillarida shunaqanga tutilish bo'lgan ekan Musa alayhisalomda. Shunday payg'ambarda, hatto Alloh vahiy qilib payg'ambar bo'lgan qilib jo'natganda aytganlarki, meni tilim yaxshi ravon gapira olmaydi, shuning uchun ukam Harunni payg'ambar qilgan, u yaxshi gapiradi deganda Alloh taolo u kishining tilini da'vat uchun isloq qilib qo'ygan deyiladi. Tafsirlarda aytilgan ekanki, da'vatni gapirsa duduqlanmas ekanlar, lekin boshqa gaplarda yana tillarda baribir tutilish qolgan deyiladi. Qarang, shuncha ulug' payg'ambarlarga ham demak bunaqangi narsa Alloh taolo xohlagan ekan, bu bir insonning aybi emas bu. Sizning kamchiligingiz deyilmaydi bu narsa. Alloh taolo o'zi xohlab bu narsani bergan. Hech qanday bunda bir inson tushkunlikka tushmasligi kerak. Allohning fazli bilan, Allohning rahmati bilan xursand bo'lish kerak. Allohu a'lam.